لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أصلح لنا نياتنا وذرياتنا وأحسن ختامنا يا أرحم الراحمين. أما بعد، عمدة الأحكام كتاب درس مزدوم الترمس قصص كتاب أصدقنا وبالتاقي حديث عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن جارية وجد رأسها مرضوضا بين حجرين، فقيل من فعل هذا بك؟ فلان فلان، حتى ذكر يهودي فأومأت برأسها، فأخذ اليهودي فاعترف، فأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يرد رأسه بين حجرين. أنس رضي الله عنه دان رواية قلناد بر قسچانين باشي اكتاش آرسي دا يارلين خالت تطبلد انجا كم سنة بنده قلد فلان كم بستان كم ديشت نهاية اشا يهودين اسمع اتلگند وباشي بلن ايما قلد. Yahudini ushlab kelishdi va aybini bo'yniga oldi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam buyurdilar, uning boshi ikki tosh orasiga olib yorildi. Demak, mana bu hadisda yo balog'atga yetmagan qizcha deyishadi, jariyadan maqsad yo cho'ri, jariya desa yo cho'riga ishlatiladi yo balog'atga yetmagan qizchaga ishlatiladi. Shu qizchani taqinchog'ini olaman deb, kumush taqinchog'ini olaman deb bir yahudi ikkita toshni orasida boshini yanchib nima qiladi, boyagi taqinchog'ini olib ketadi. Endi chalajon bo'lib hali joni chiqmagan holatda musulmonlar yetib kelib birma bir so'raydi, nomlarini, gumon qilingan shaxslarni nomini aytib, falonchi qildimi bu ishni, falonchimi, pistonchimi deb nomlarini aytib, oxiri o'sha yahudiyni nomi kelganda ha o'sha deb bosh bilan imo qiladi, o'sha edi deb bosh bilan imo qiladi. Shunda boyagi yahudiy tutib olib kelinadi, aybini e'tirof qiladi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem huddi kandeyi cariyen öldürgen bese başını iki de taşını arası da ezip öldürüşke büyüredler. Demek bana bu hadisini şarkıda Şeyh Sa'di eytediler ki قوله في حديث أنس رضي الله عنه أن جارية وجد رأسها مرضوضا بين حجرين أي وكان بها رمق. İki de taş arası da başı yarılgen halette tapıldı degeni, yani hali canı çıkmagen buladı. Biha ramak degeni şu ahirgi joni chiqay deb turgan holatda bo'ladi. Valakinnaha la taqdir alal kalam, hatto gapirishga ham qodir emas bo'lgan holatda bo'ladi. Faqila an fa'ala biki hada fulan fulan, buni kim qildi, falonchimi, pistonchimi deb birma bir nomlarni aytishganda, gumon qilingan shaxslarni nomini aytishganda, addu man ittama tahammuhu fi zalik, o'sha ayblanilayotgan shaxslarni bizning nomini zikr qilishadi. Hatta dukira yahudiy, o'sha qatl qilgan yahudiy tilga olingan paytda fa'umat bi rasiya, ya'ni til bilan hatto aytishga qodir bo'lmay boshlari bilan ishora qilib ha o'sha deb ishora qiladi. Ay asharat ilayhim an na'am, o'sha yahudiy deb ishora qiladi. Fa ukhida al yahudi fa'taraf, ay qurrira hatta aqarra, ya'ni iqror qilishga majbur qilinadi, oxiri iqror bo'ladi, men nima qildim, men jinoyat qildim deb o'yniga oladi. Fa amara rasululloh sallallohu alayhi vasallam yurad ra'suhu bayna hajarayn ay jazaan lahu bima fa'al, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam uni qilmishiga yarasha uning ham boshini ikkita toshni orasida nima qilishga yorishga buyuradi. Va fi rivoyatil ukhro qatala jariyatan ala awdah, boshqa bir rivoyatda bir jariyani ala awdah degani o'sha kumush taqinchog'i sababli qatl qilgan bo'ladi. Va hiya alqilada fiha alkharazu mufassala bil fidda deyapti, shu kumush bilan bezatilgan munchoq bo'ladi. أي أنه قتلها لأجل هذه القلادة، شنو على من دب قتل خيام ولاد. ففي هذا الحديث فوائد عديدة. إن الشيخ سعدي من شو حديثاً برقان شفايدة لعلنا دب برينش فايدة أنه يقتل الذكر بالأنثى، قصص بابقة تعلق لفايدة لردن عيال سبب لي، عيال سبب لي إركيكش قتل قلنش، عيال سبب لي إركيكش قتل قلنش لقى. يعني حاضر بيرده يهودي ayolni o'ldiryapti, shu ayolni deb erkak kishidan qasos olinyapti. Ya'ni erkak kishi ayoldan afzalroq-ku,
demak ayol kishini o'ldirib qo'ysa o'zidan ko'ra afzalroq bo'lgan odamdan qasos olinmaydi deyilmas ekan. Ya'ni erkak bilan ayolni bu qasos masalasida farqi yo'q. Ayolni o'ldirib qo'ysa ham, ayolni erkak o'ldirsa ham nima qilinadi? Qasos olinishligi tushuniladi. Faqat taqaddama al-javob an qawlihi wal unsa bil unsa. Endi Baqara surasining 178-oyatida Alloh taolo wal unsa bil unsa dedi. Ya'ni ayol sababli ayoldan qasos olinadi dedi. Ayol sababli ayoldan qasos olinadi. Go'yoki shundan tushunish mumkinki, ayol sababli erkakdan qasos olinmaydi, faqat ayoldan qasos olinadi. Ayol ayolni o'ltirsagina qasos olinadi, ammo erkak o'ltirsa qasos olinmaydi degan ma'no tushunish mumkin oyatdan. Lekin buni o'tgan darslarimizda min salasati awjuh uch xil javob berdik bunga deyildi. Shuni hozir qisqa yana qisqacha takrorlaydilar. Ahaduha annal mafhuma la umuma lahu. Birinchidan, ayol sababli ayoldan qasos olinadi degan paytda ochiq erkakdan qasos olinmaydi deyilmayapti. Bu shunchaki tushunilyapti mafhum. Mafhumni esa umumi bo'yicha tushunmaymiz deyapti. الثاني أن عموم قوله النفس بالنفس مقدم على مفهوم قوله والأنثى بالأنثى موعدة سورة سنين قلب يشنش آيات دا جانج جان ديلد يعني بر جان سبب لي باشق جان دان قصص علنا ديلد أجرت ما دي إركيك ما عيال ما جانج جان دي بيتلد من بو آياتنا منطوق أشق لفظ بلن جانج جان ديل يبت بو ما دا شا عيال سبب لي عيال دان قصص علنا دي ديگن يقار دي آيات آيات قرقن دا مقدم قلنا دي الثالث وشنشدا أن هذا الحديث صريح في قتل الذكر بالأنثى وشنشدا من أبو حديث هم شنو قوة ليده حديثه يهودي إركك شنا عيالنا قتل خيانة سبب لي قصص على نيابته دمك عيال سبب لي إركك تان قصص على نار كان دي لاده ويانا تورتنشدا عيد شمس ممكن معنى جهته دان نما وشن قصص علش شريعة مزلا جاري قلنا دي لسه شو أدم لانه قانون جانه نسخلش شن يعني أدم لانه جانه نسخلش شن nohaq qon to'kilmaslik uchun va hokazo. Endi hozir ayol sababli erkak qatl qilinmaydi desa, ya'ni go'yoki ayollarni o'ldirgisi kelgan odam o'ldirib ketaveradi, ha desa mendan qasos olinmaydi, ayol sababli erkakdan qasos olinmaydi deb ayollarga nisbatan nohaq o'ldirish ko'payib ketishlik eshik ochiladi. Mana shu ma'no uchun ham nima deyiladi? Jonga jon deyildi. Xoh erkak bo'lsin, qatl qilgan qotil, o'ldirgan qotil erkak bo'lsa, ayol bo'lsa undan qat'iy nazar maqtul. O'lgan shaxs erkak bo'lsa, ayol bo'lsa undan qat'iy nazar qotildan qasos olinadi. Fa in qil inma qatalahu li'annahu intaqada 'ahduhu biqatl al-jariya falaysa al-qatl qisasa. Endi mana bu e'tiroz 3-chi hadisga taalluqli, 3-chi dalilga taalluqli. Hozir 3-ta dalil olib keldi. Ayol sababli ayoldan qasos olinadi degan oyatdan, demak erkak ayolni o'ldirsa undan qasos olinmaydi degan narsa tushunmasligi 3-ta dalil olib keldi. Endi 3-chi dalilga e'tiroz bildirish mumkinki, bu bobda keltirilgan hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu yahudiyni qatl qilishlari qasos olish bobidan emas, ahdini buzganligi uchun. Chunki Madinada musulmonlar shu Madina atrofidagi yahud qabilalari bilan ahd tuzilgan, bir-biriga nisbatan tajovuz qilmaslik va hokazo ahd tuzilgani, shu ahd buzganligi uchun, endi shu ahdini buzib musulmonlardan bir joriyani, bir qizni o'ldirganligi uchun o'ldirdi, bu qasos bobidan emas degan e'tiroz bor. Ya'ni buni dalil qilib keltirmanglar, chunki bu hadisda qasos bobidan emas, ahdni buzganligi uchun o'ldirgan bo'lishi mumkin deb aytilsa, unga javob shuki, fal javob anna hada mardud deyapti, yo bu e'tiroz o'rinli emas deyapti. Nimaga? Bi sarihi qawlihi fa aqadahu, chunki raviy nima deb aytdi? Qasos oldi deb keldi. Fa aqadahu, ayni qasos deb aytdi, ya'ni yahudiyni shunchaki ahdni buzganligi uchun emas, fa aqada, aqada degani ya'ni qitso, qasos oldi deb keldi. Va bi annahu radda ra'sahu, ya'ni yuqoridagi e'tiroz noo'rin ekanligiga ikkinchi dalil, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qay tarzda o'ldirdi? Ayni shu qizni, muslima qizni qanday o'ldirgan bo'lsa, o'sha tarzda o'ldirildi. Mana bu qasos deyiladi, ammo ahdni buzganligi uchun o'ldirgan bo'lganda shu qilich bilan boshini olib qo'ya qolardi. Ya'ni odatdagi qatl o'sha qilich bilan o'ldirilishligi, boshi olinishligi, ahdni buzganligi uchun bo'lganda qilich bilan qo'ya qolardi, lekin ayni shu joriyani o'ldirgan tarzda o'ldirilishligi, demak qasos bobidan o'ldirilganligiga dalil bu, shunchaki ahdni buzganligi uchun emas. Demak walau kana al-intiqodi ahdihi la qatalahu bis-sayf. Ahdni buzganligi uchun bo'lganda unda qilich bilan o'ldirib qo'ya qolardi. Lekin bu yerda ayni o'sha tarzda o'ldirishligi qasos bobidan o'ldirganligiga dalil. Qasos bobidan bo'lsa, ayni hozirgi masalamizga taalluqli bo'ladi. Demak, ayol kishi sababli erkak kishidan qasos olinishligiga dalil kelib chiqadi. Xo'p, bu birinchi foyda edi hadisda olinadigan. Ikkinchi foyda, annahu yuqtalul qatilu bima qatal deyapti. Bu ham qasos bobiga, kitobiga taalluqli
mavzusiga taalluqli foydalardan. Bir kishi ikkinchi shaxsni qanday o'ldirgan bo'lsa, o'sha tarzda o'ldiriladi. O'sha tarzda qasos olinishligiga dalil bor ekan. وقد اختلف العلماء في هذه المسألة لكن بو مسألة دا علماء اختلاف قلش كان فمذهب أحمد إمام أحمد نيما سابلار دا أنه يقتل بالسيف مطلقا قاتل فقط قلش بلان أولدر لاد يعني قلش بلان باش أولنا دا قانك تارز دا أولدر جان بو مسن مقتولن ونجا قرامي مزديد قصص أولن جان بيت فقط قلش بلان باش أولنا دا خلاص ديد سواء قتل به خاخ قاتل قلش بلان أولدر جان بو سن وزي او القاه من شاهق فمات يوكي بر кишини юқоридан баланд тоғдан итар вориб масалан пастга итар вориб ўлдирган бўлсин ау алқаҳу фи нар ёки ўтга отиб масалан ёқвориб ўлдирган бўлсин ау радда раъсаҳу фамат ёки бошини айтганимиздек баги тош билан уриб янчиб ўлдирган бўлсин фарқи йўқ қасос олинган пайтда қотилдан фақат қилиш билан қасос олинади деганлар إن دمان دليل قلشكان استدلالا بقوله عليه الصلاة والسلام پیغمبرمز صلى الله عليه وسلم وإذا قتلتم فأحسنوا القتلة أجار قتل قسيلر شرالي ترز قتل قليلر دقان حديثنا دليل قلب ندميك فقط نما بلان قلش بلان قتل قلنا دا قلش بلان قصص قلنا دا دقانلر والوجه الثاني في المذهب إن مذهب تاقي إكينش وجه دقانا يعني إكينش برسوز بسوز عند وجه ديلسا ashoblarining so'zi bo'ladi. Imom Ahmadning o'zlarini emas. Ya'ni yuqorida mazhabu Ahmad dedi. Imom Ahmadning mazhabi deyildi. Ya'ni o'zlarini aytgan so'zlari bo'ladi. Yoki rivoya deyilsa, Imom Ahmadning o'zini aytgan so'zi bo'ladi. Ammo vajh deyilsa, Imom Ahmadning mazhabidagi olimlarning aytgan so'zi bo'ladi. Shu mazhabga, mazhab qoidalariga sobtirib aytadigan so'zi. Xullas, Hanbali mazhab ulamolaridagi ikkinchi so'z annahu yuf'alu bihi kama fa'al. Ya'ni bu boshqa ulamolar ham shuni aytishadi. Ana shu ikkinchi so'zda aytishadi. Qasos olinganda qotil qay tarzda o'ldirgan bo'lsa, o'sha tarzda qatl qilinadi deydi. O'sha tarzda undan qasos olinadi deydi. Falaw radda ra'sahu radda ra'suhu deydi. Boshini urib yanchib qatl qilgan bo'lsa, o'zidan ham xuddi shunday qasos olinadi. Walaw alqahu min shahin ulqiya minhu yuqori tepa joydan tushirib yuborib qatl qilgan bo'lsa, o'zini ham yuqoriga olib chiqib tushirib o'ldiriladi. Walaw alqahu fi nar ulqiya fi nar o'tga otib masalan yoqvorib o'ldirgan bo'lsa, uni ham yoqvorib o'ldiriladi deyapti. Ustadallu bi hadal hadis va bular mana shu hadisni hujjat qilishgan. Ikkinchi mazhab ulamolar mana shu hadisni hujjat qilishgan. Fa inna Rasululloh sallallohu alayhi vasallam radda ra'sal yahudi kama fa'ala huwa bil jariya. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam yahudining boshini tosh bilan yanchib o'ldirdilar, qasos oldilar xuddi nima qizga nisbatan boshini yanchib o'ldirgandek. ولأن معنى القصاص لا يفهم منه إلا هذا دي. چونكي قصاصتان هم شو معنى تشنلاد يعني قصاص دي يعني نما لغة من قص الأثر ومعناه الاتباع إرجاشش إزدان بارش دي يعني فهو أن يفعل بالجان كما فعل قصاص دي يعني مس جنايات يعني نسبتان شا جنايات خلين يعني كشيغا قندي جنايات خلين بس وشا ترزا ونن قصاص عرش كايت لاد شون قصاص دي بايت لاد وليس من العدل أن يقتل بالسيف ويراح بذلك ديابت وقد عذب المقتول بالنار أو القتل الشنيع يعني مقتول كشي أوتا يغتر لب عذاب لانب أدر لغن بوسا يوكي باشقا برخونك تارز دا قينا لب قتل قلنغن بوسا بقاتلنا اندي شنشاكي قلش بلان شن دي باشن أقويا قالب ينجل أدر قويا قالب يدبو عدالت تماس ديابت وقان دي قينا لغن بوسا ويام شن دي قينا لسن مانا بو عدالت تان دين ديابت مع أن فوائد القصاص إظهار عدل الله ويانا اوزي قصاصنا فايدة لاردان بر الله نا عدالت لن اظهار قلش الله نا عدالت لغي كامل روشتا قچان كورنادي قاي تارزد قتل خيان بس وشا تارزد قتل قلنش وايضا فإنه إذا فعل به كما فعل كان أبلغ في الرضي عن هذا الفعل وبو قصاصنا حكمت لاردان بتاسنا ميدا وشا اشتان تيش وادم لارنا وب قان دي اول درغان بس وشا دي قتل قلنش لكتا تيش ماناس كبرخ كورنادي boshqalarni tiyib qo'yish ma'nosi ko'proq ya'ni shu azoblab o'ldirsa o'zim ham erta kunda shunday azoblab qo'lga tushsam shunda mendan qasos olinishligini bilsa o'shani qilmaydi masalan va ajabu an istidlalihim biqawlihi wa idha qataltum fa ahsinul qitla endi bu ulamolar bu toifa ulamolar yuqoridagi olimlarning so'ziga nima deb javob berishadi ular payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni agar qatl qilsanglar chiroyli qatl qilinglar degan hadisini dalil qilib keltirishgan edi شو حديث كجواب برب أتش هذكي بأن الأمر بإحسان القتل في الحدود ونحوها من الأشياء التي توجب القتل يعني
qatl qilishni taqozo qiladigan had masalalarda, ya'ni had qoyim qilishga kelib kelsa, had qoyim qilishda endi nima qilinglar? Chiroyli qatl qilinglar degan ma'noda. Had qoyim qilishda, ya'ni qasos had bobidan emas deyshadi. Lekin had qoyim qilgan paytda chiroyli nima qilinglar? Had qoyim qilinglar degan ma'noda deyshadi. Masalan, qatl odam o'ldirishgacha boradigan qatl. Masalan, nimada tasavvur qilinadi? Qaysi hadda tasavvur qilinadi? Masalan, murtad. Man baddala dinahu faqtuluh. Kim dinini o'zgartirsa qatl qilinglar dedi. Mana bu murtad murtadlik haddini qoyim qilib qatl qilinayotgan bo'lsa, mana buni aytiladiki, fa iza qataltum fa ahsinul qitla deymiz. Shetta aytamiz buni deyapti. Yoki masalan, qutta'ut tariq muharaba. Yo'lni to'sib chiqadiganlar gohida qo'rqitadi, gohida odamlar molini oladi, gohida qatl qilishi mumkin. Endi ular jazosi oyatda kelgandek yuqattalu او يصلبوا او تقطع ايديهم ارجلهم يقتل قلنادي يا مثلا oyoq qo'li teskarisiga kesiladi deyildi yoki surgun qilinadi endi shuni qachon qaysi biri qilinadi ya'ni gohida shu qatl qilinadi qatl qilinishiga to'g'ri kelganda nima o'sha o'rinda chiroyli qatl qilinadi va hokazo shunaqa o'rinlarda deydi ammo qasosda adolat komil tarzda o'rnatilgan bo'ladi ayni o'sha tarzda qanday qatl qilgan bo'lsa o'sha tarzda o'ldirishdi deb javob berishadi ammo qisos fala yadkhulu fi hada ya'ni qisos bunga kirmaydi إذا قتلتم فأحسنوا القتلة قتل قسيلة شرائل قتل قليل أرجع قصاص علش كرميد بو من داخل ماز لفعله صلى الله عليه وسلم أنا شو حديث من دليل بولاده يعني رسول الله صلى الله عليه وسلم نيم أزلر عمل خيام بولاردلر أجر شو حديثنا شو معنى شنر جنده رسول الله صلى الله عليه وسلم يهودين عند قتل خيام بس وش ترز ده قصاص علند ولمعنى القصاص ديابت وقصاص معنى سيم qasos ma'nosi ham aytgandek izidan borish degani u qanday o'ldirgan bo'lsa shunday o'ldirish va li qawlihi ta'ala va in aqabtum fa'aqibu bimisli ma uqibtum bihi deyildi va Alloh taoloni Nahl surasidagi 126-oyatini ham dalil qilyapti agar jazo bersanglar o'zingizlar qanday jazolangan bo'lsanglar shunday jazo beringlar deyildi ya'ni sizlarga qanday jazo berilgan bo'lsa o'sha tarzda jazo beringlar deyildi mana shu oyatga ko'ra ham qasos olish ya'ni qay tarzda o'ldirgan bo'lsa o'sha tarzda o'ldiriladi ولا شك ان هذا اصح من الاول شك شفاسز مانا شو سوز كشليراق ديابده شيخ سعدي كالتارحنا نجات لارن كيلتر مانا شو سوز كشليراق يعني قصص اولشتا قاتل قاي تارزدا اولدرغان بس وشي تارزدا قصص اولنا ده فإن فعل به كما فعل ولم يمت اندي وبعدا اوز قيس جنايات بلا قاتل خيان بس وشي تارزدا قصص اولنا ده ده ونجا نسبتنا مشو اشقلن جان بيتا لم يمت اول ما قصصه masalan uida hatta yamut deyapti o'lguncha ikkinchi marta takrorlanadi deyapti masalan falau alqahu min shahiqin masalan famat ulqiya huwa min ash-shahiq deyapti masalan bir kishini yuqori masalan 70 qavat 80 qavatlik imoratdan masalan itarib tushirib yuborsa shu bilan masalan yerga tushib parchalanib o'lsa deylik o'zini ham o'sha joyga olib chiqib nima qilinadi tashlanadi deyapti mabodo o'lmay qolsa endi 70-inchi nimadan o'lmay qolmasa o'lmay qolishligi tasavvur qilish qiyin masalan lekin 5-chi qavat deylik yoki va hokazo 3-chi qavatdan tushirib masalan itarib yuborib o'lgan bo'lsa va o'zini ham shunday qilinadi deyapti o'sha 5-chi qavatdan masalan itarib yuboriladi agar o'lmay qolsa deyapti ikkinchi marta olib chiqib yana tashlanadi deyapti ya'ni o'sha tarzda qadr qilinadi deyapti demak fa illam yamut ulqiya thaniyan va hokazo hatto yamut deyapti to o'lguncha shu o'zi qay tarzda jinoyat qilgan bo'lsa o'sha tarzda undan qasos olinadi deyapti lekin ulamolar shu yerda mana shu so'zni kuchli deb aytdi muallif ham bitta masalani istisno qiladi bundan qaysi masala agar qotilni maqtulni qatl qilishi harom yo'l bilan bo'lgan bo'lsa unda unga ham xuddi shu nimani qo'llaymiz yoki o'sha yo'l bilan o'ldiramiz deyilmaydi deyishadi masalan sehr bilan o'ldirgan bo'lsa tabi sehr harom biz ham sehrgarga borib sehr qilib ber demaymiz endi uni masalan sehr qilib o'ldirgan bo'lsa deydi uni ayni o'sha yo'l bilan o'ldiramiz deb aytishmaydi yoki bo'lmasa ba'zilar shunga nimani ham misol keltirishadi bu yerda shayx misol keltirdi o'tda yoqish masalasi o'tda yoqishdan qaytarilgan la yu'azzi binnar illa robbunnar ya'ni o't bilan faqat o'tni robbisigina azoblaydi ammo banda biron bir maxluqni o't bilan azoblashga haqqi yo'q endi mabodo shu harom ishni qilib o'tga yoqib o'ldirgan bo'lsa uni o'tda yoqtirilmaydi chunki shu harom qilingan narsaga tushib qolinadi deb mana shu masalani istisno qilishadi ho'p uchinchi oxirgi foyda
فمنها أنه يعمل بقول المدعي في مثل هذه الحالة التي يغلب على الظن ثبوته فيها، ويعمل بقوله من جهة ثبوت الشبهة. قرين من بونجا أخشاش خالت لردا دعوة قرنين سوز بلان عمل قلناد، يعني دعوة قرنين سوز إتبارق قلناد ديات التي يغلب على الظن ثبوته فيها، يعني شايتي كان نرساس غالب قمان يعني توري ديجان غالب قمان بوجان خالت لردا دعوة قرنين سوز بناء عمل قلناد ديات. يعني بيرده حاضر يهودي قتل خيانليجة أشق حجت له بارمد قوهلر بارمد يوك. طب جاري يعني özünü شخصاً özünü أبكيب فلان شو öldürdüm فلان شو öldürdüm دب سؤال الجندة başımdan işara kıldı. طب هو دعوة gör şu öldürdü دب دعوة خلي يبت وازر şu دعوانı özü bilen bu kasas alını uğradı mı asıl hüküm değil mi hadiste ne değil ya البينة على المدعي دعوة غير حجة أبكيش كري. أما شو شكل دعوة بلان شو فلان شو من أولدر ودي دجان جاب بلان قصص علم ميدا. لكن من أبو يرده شنو دعوة سجى بناء عمل قلني أبته ويعمل بقوله من جهة ثبوت الشبهة. لكن سوزجى عمل قلنش لقي شو شكل شبهة صابت بورش لقي إتبار بلان. هذا مك شو سوزجى بناء شبهة صاب زده شبهة بيدا بولادكى غالب جمان بيدا بولادكى حق قاتل فلان شيء كان مش إشارة خجان كش كيم بس مش قاتل كان دكان غالب جمان بيدا بولاده ولا يعملون به مطلقا. لكن شو دعوان أزجى سيانب ولد قصص أور الميدا دعوان أزجى سيانب فيثبت ذلك فيثبت ذلك تقريره وحبسه وتعزيره ديت. لكن بون دعوة سجى بناء مثلا وش يهودي جا بارب بو حدثته فقط كان أيالنا دعواس بلماس فأخذ ديلد يهودي تتب أبكيلند فاعترف ديد اعتراف قلد اعتراف خيانلقي وچن انجا قصص ما خلند. لكن شتى مثلا اعتراف خمسة چه يومي أولدر مادم دب ترواسا اچ خانا كان ما يو حجات يو بيرد يعني دعوان اوز بلان قصص أبكيلميد. بو مثلا بر كشي وشا زنادان چوف كتب اوز اچنچ تاجدان يخل اچنچ قواتدان يخلب چوفم janjallashtirgan qo'shnisiga to'nka varavorat da shu meni itarvordi deb o'lishidan oldin bitta men ketamanmi qo'shnilarim qo'shilib ketsin deb ko'ramagan bo'lsa o'shani ham qo'shmasa aytaveraveradi. Shuning uchun uni davosini o'ziga nima qilinmaydi suyanilmaydi davosini o'ziga suyanilmaydi. Bu e'tirof qilganligi uchun undan qasos olindi. Lekin bu davosi shubha uyg'otadi shubha uyg'otadi va bu shubha sababli nima qilsa bo'ladi deyapti o'sha ayblanayotgan gumon qilinayotgan shaxsni olib kelib uni tutqunlikda tutib masalan qamoqda ushlab turib ta'zir uni kaltaklab masalan e'tirof qilasan bo'yningga olasanmi deb nima qilish mumkin deydi qo'rqitib va hokazo o'zini e'tirof qilishgacha olib boradigan chorani ko'rish mumkin deyishadi. Fa'in aqarra sabata al-haqqu kulluhu bi-iqrorihi. Endi shu qo'rqitilgandan keyin tahdid qilingandan keyin hibsga olingandan keyin e'tirof qilsa endi haqqi hammasi sobit bo'ladi endi qasos olish kerak bo'lsa qasos olinadi deyapti o'zining e'tirofi bilan. Va illa lam yathbut e'tirof qilmay turib olsa bo'ldi sobit bo'lmaydi qasos olinmaydi deyapti. Va hada kullu va hakaza kullu amrin fihi shubha deyapti. Shubha bo'lgan har qanday ishda ham shunday muomala qilinadi. Kama dafa'a rasululloh sallallohu alayhi vasallam kinana ibn rabi' ila zubayr لما كتم مال بني النضير. يعني بنقول شاش حادثة رسول الله صلى الله عليه وسلم ده صادر بوجان ديابته رسول الله صلى الله عليه وسلم كنانة ابن الربيع زبير جت أبشرجان بنو النضير مال لارنا بنو النضير يهود تاجي يهود لارنا شه بنو النضير قبيلة استاجي مال لارنا يشرجان ليجي وشن كنانة ابن الربيع زبير جت أبشرجان وذلك أنه لما فتح خيبر بنين سبب شو خيبر فتح قلنجان بيتا سأله عن المسك الذي فيه مال حيي بن أخطب شو حيي بن أخطب مسك ديجان شو حيوان تيرسة حيوان تيرسة ده حيي بن أخطب كتجش لي ألتن لرا شو مال دنيا سبولادة شو كان دب سوري ده حيي بن أخطب كتجش لي شو بر تير مختار شالك ألتن كمش لا كان شو مال دنيا كان دب سوري ده فقال أذهبت هن فقات ده أشلة الكتب بولادة ده نفقه بمشلاتب كتريان يوب كتكيان ديدا إنكار قلاده شنده فقال المال كثير والعهد قريب يوب مال كوب يعني بدت حيوانه تيريس شاليك بوغان ألتن مثلا وقت أزبوسا والعهد قريب يعني بيش خانشا وقت أتمغان بوسا
nafaqa sarflanib ketishi mumkin emas, ya'ni buncha qisqa vaqt ichida bu pulni hammasi ishlatib ketilishi mumkin emas, ya'ni shubha bor. Va amarahu an yumissahu bi shay min al-azab hatta aqar deyapti. Zubayrga berib turib, ozgina ta'zirini berib qo'ydigan, ya'ni iqror bo'ladigancha ta'zirini ber degan, haqiqatda ta'zirini bergandan keyin iqror bo'lgan deyshadi. Mana shunaqa shubha bo'lsa, hozir aytayotgan so'zga ishonch yo'q deyapti. Qani pul desa, hech qancha vaqt o'tmasdan tub ishlatilib ketdi deyapti. Bu muncha qisqa muddatda ishlab ketiladigan mol emas edi. Pul juda katta pul nima so'ralyapti, talab qilinyapti. Aytayotgan sababi unga turmaydi masalan. Demak, shubha bormi? O'shanaqa shubha bo'lgan joyda uni ushlab, o'zi e'tirof qilishligiga majbur qilsa bo'ladi deyapti. Xo'p, hadisdan olinadigan yana qo'shimcha foyda, 4-chi foyda. Zimmiy kishini musulmon sababli qatl qilinish. Hozir bu yerda yahudiy zimmiy bo'lgan, Madinada islom davlati ostida zimmiy bo'lib yashayotgan yahudiy bo'lgan, muslima ayolni o'ldirganligi sababli undan nima qilindi? Qasos olindi. Yana olinadigan foydalardan biri ishora, ya'ni ishorani e'tiborga olish. Imo ishorani e'tiborga olish. Hozir ayol shunchaki bosh bilan ishora qilib qo'ya qoldi, bo'ldi. Shu ishorasi sababli borib yahudiydan keyin tutib kelib nima qilindi? Iqror bo'ldi va oxir qasos olindi. Demak, ishora e'tiborga olinadi, ya'ni so'zga, ya'ni gohida gapirishda imkoni bo'lmaydigan, masalan, kimlar? Soqovlar. Soqovlarga nisbatan ishorasi xuddi gapirganning hukmidagi bo'ladi. Hatto gapirishga qodir bo'lganlar ham. Masalan, deyishadi, "Bo'ldimi ayolingga taloq berdingmi?" desa bosh bilan imlab qo'ysa tushadi deyishadi. Bosh bilan imlab qo'ysa ha degan bilan yoki taloq berdim degan bilan barobar deyishadi. Ya'ni ishora nimani hukmini oladi? Iborani hukmini oladi deyishadi. Subhanakallohumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Abu Hanifaning shunday deyotganligini eshitdim dedi Abu Hamza. Agar Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan sahih isnod bilan hadis keladigan bo'lsa, uni olamiz deyapti. Undan tashqariga chiqmaymiz deyapti. Alloh taoloni qiyomatda mu'minlar ko'rishi haqidagi hadisga nima deysiz? Deb Imom Shofiydan so'ragan paytda, har qanday hadis Rasulullohdan agar sahih kelsa deyapti, shu hadisdagi bor narsani aytaman va illam yablughuni agar menga yetib kelmagan bo'lsa ham, madom hadis sahihmi, shu hadisdagi narsani men aytaman deyapti.